Assalomu alaykum, Mirzo Joydar kanali hamda Shinetor kanali akalar. Hozir bitta mijozimiz bor edi akamiz, Samarqand viloyati, Bulung'ur tumani. Qo'rg'ontepadan kelgan edi. Mana bu avtosalon aka Shinetor. Akamizga mana video registratsiya bermagan edi. Toshkentga mana tent qildiribdi akam, chiroyli qildirib, аккуратный qildirib. Zavod gaz solgan katta kabinadan akamizni o'zi ideal qilib beribdi, kim qilib bergan bo'lsa ham, ishlari gap yo'q, sifat. Akam o'zi bir ko'ring deb biroz Qattiqroq chaqirishga torting. Kirib video qilyapman akalar, zavod gazisi. Aka, ishingiz qancha vaqtda bitdi? Nimalar qilib berdi bu tenchi bolalar sizga? Assalomu alaykum. Zohid aka, yaxshimisiz? Yaxshimiz. Salomat, yaxshimi? Kayfiyat zo'rmi? Ha, siz jo'natgan shu tenchi bolalar, ismi Shohrujon aka. Yangi yo'lga bordik. Xudo xolasa 2 kunda ishimizni bitirib berdi. Ta korona qo'yib berdi, tent, paner, ichiga po'kka qo'ydi, kigiz qopladi. Yonlariga mana Ideal qilib berdimi? Ha, xullas, aytgancha bonusiga yashik yasab berdi chiroyli qilib. Ha, yaxshi, nima qilsin. Zo'r, hammasi yaxshi, bizga yoqdi, chiroyli, zo'r. Mashinani o'zi ham zo'r ekan. Hujjatlarni o'z bizlar berdikmi sizga mana? Video registratsiya beruvdik. Bilasiz, yo'q edi o'sha kelgan kuningizda. Ha, to'g'ri, Akajak to'ppa-to'g'ri. Beraman degan edim, men sizga va'da. So'zingiz ustida turish kerak, deyishsa qilish Rahmat, gap kerak-da. yo'q, gap yo'q. Nima degan bo'lsa qilib berdik akamizga mana. Zo'r. Bizlar videoda bermasak ham aka, keyinchalik taksida bo'lsa ham chiqaramizda. Kimlargadir o'sha aka, yo videoda Rahmat. berib aka, keyin, Молодец. Keyin beramiz. Beramiz, beramiz akalar. Tavsiya qilamiz hammaga. Kelingizlar, Aynan. Shinaraydan olingizlar mana Mirzohidjondan gap yo'q. Maza qilib yuribmiz mana, Xudo Aka, xolasa. rahmat, yaxshi mehnat qilsin. Aha, Kanalga pastga rahmat qo'yamiz. sizga. Mirzo joyga Sog' kanalga bo'linglar. qo'yamiz. Hammaga rahmat.